kateshchi va tadbirkor akalarimiz uchun 23.8 sotixli yangi obyektimiz chiqdi. Hozir men sizlarga joylashgan joyini tushuntirib o'taman. Olmazor tumani Chuqursoyda joylashgan o'zi mana mana bu kiruvrish joyimiz. Hozirda bu joyimiz noturar bo'lib ishlab turibdi. Nimaga kateshchi akalarga qulay dedim? Chunki roparamizda chiroyli katta katejni garadok qurilyapti. Joyimizga kiruvrish ikki yo taraflama. Bu ko'rayotganingizdek ikkinchi tarafdan bu fasad qismimizni bo'yotdi. Yana bitta orientir mana shunda 16-chi maktabni yoni va asosiy orientirimiz bo'lsa Chuqursoy tashqi kirushkadan 400-500 metr yetmasdan o'zi Tatarskiy poворот desa ko'pchilik bilar ekan shuni shunda yonida joylashgan. Hozirgi kunda ishlab chiqarish bo'lib ishlab turibdi bu joyimiz. Ishlab chiqarishga zo'r Kegan bo'tdi, Jomiy bozor yaqin-ku. Bu yerga skladskoy pomeshcheniye qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari, menimcha, yonida zo'r kottejni garadok tushyapti. Uni kottejni garadokimizni bosh tarafida bo'lsa, xususiy bog'cha ham tushyapti. Bu degani xususiy bog'cha bo'ladi yonida. Menimcha kottejni garadokni yonidan o'zingiz uchun idealni 24 sotix joyimizga kamida 10 ta kottej ham tursa bo'ladigan sharoiti bor. Ya'ni bizani joyimizni plus tarafi ikki yon taraflama ko'chayu, bir yo tarafdan kirish, bu yo tarafdan ham kirish qilib foydalansanglar bo'ladi. Bu joyimizni sotilyapti. Joyi egalarini telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz. O'tayotgan kuningizlar xayrli va barokatli o'tsin. 23.8 Olmazor tumani orientir shunda tashqi kirushkani yonida joylashgan joy biznesingiz uchun.